Sizlarga juda ham yomon xabarim bor. Bugun har yili bir marta sodir bo'ladigan voqea yuz beradi. Bizning qishlog'imizga zombilar hujum qiladi. Biz esa nima qilib bo'lsa ham qishlog'imizni asrab qolishimiz kerak. Esingizda bo'lsa, 1 yil oldin ham qishlog'imizga zombilar hujum qilgan edi. O'sha video oxirida qishloq aytganidek, bu safar 4 ta fazadan iborat bo'ladi. Oson bo'lacha, juda ham qiyin va ilojsiz. Biz esa nima qilib bo'lsa ham qishlog'imizni asrab qolishimiz kerak. Xo'sh, sen meni eshityapsanmi? Jim tur, o'zimni quvontirish bilan shug'ullanyapman. Qishloqqa hozir o'zingni xursand qilishni vaqti emas. Qishlog'imizga zombilar hujum qilyapti. Ana u tarafdan kechasi bostirib kelishadi. Nima? Allaqachon 1 yil o'tib ketdimi? Ha, qishloqqa o'tdi. Bugun bizning qishlog'imizga juda ham ko'p zombilar hujum qiladi. Shuning uchun biz mustahkam qal'a qurishimiz kerak. Xullas, qishloqqa qal'ani bir tarafini sen qurasan, bir tarafini men joyga. Ha, mayli, aytganing bo'la qolsin. O'tgan safar qalamiz devori 3 blok edi. Bu safar esa 4 ta qilamiz. Chunki faza ham 4 ta. Bu safar qalani ozgina pastroq qilamiz, zombilarni otish osonroq bo'lishi uchun. Bittagina komanda yozsam, biz qala quryapmiz, olti darvoza emas. Bo'ldi, vohma qilmasang-chi. Yana devorlarni iloji boricha chuqurroqqa kirgazish kerak. Sababi balki ular chuqur kovlashni ham o'rganishgandir-a? Men ularni o'rnida bo'lsam, kovlashni emas, uchishni o'rganardim. Yaxshi ham ular sen emassan. Senda ishlar qanday ketyapti? Oltin darvoza degan. O'liklar yana xato qilmaydi. Xo'sh, endi mana bunday qilamiz va menimcha devorlar tayyor. Ha, ajoyib. Arti, bu safar qurayotgan qalamizga o'mbali sistemadan necha ball berarding? Bilmadim, kel yana obunachilardan so'raymiz. Do'stlar, o'z fikringizni izohlarda yozib qoldiring. Faqat qurib bo'lganimizdan keyin hali baholaydigan narsa ham yo'q-ku. Qishloqqa yana lavali tuzoq deyapti. O'tgan safar shu lavanida deyarli mag'lub bo'lgandek esingizda bo'lsa. Bu safar men hamma kamchiliklarni hisobga olgan holda ideal versiyasini yaratganman. Mayli, yo'q ham deya olmayman. Baribir bilganingdan qolmaysan sen. Xullas, bu safar men o'zimning cheksiz IQ darajamni ishlatgan holda 1 yil tugma bosish orqali butun qal'ani lavaga o'raydigan mexanizm yasadim. Kechirasan qishloqqa, menimcha sen 30 bilan cheksizni adashtiryapsan. Bekorlarni 5,5 tasini yeyapsan. Endi esa tekshirib ko'ramiz. Qani? Bu juda ham chiroyli ko'rinyapti. Agar yana bir marta bossak esa, ajoyib. Bu sistemaning plyuslari raqibga juda ham tez yetib boradi. Qal'amizni oson o'ljaga aylantirmaydi va chiroyli ko'rinadi. Ha, faqat qurilishi ancha qiyinroq ekan, ancha qiyinroq. Oxirgi marta obunachilar izohlarga qishloqqa zo'r deb yozganiga ham yil bo'libdi-ya. Mayli, adashib yozib yurmanglar yana. Tugmani bos qishloqqa. Bosdim Marti. Hammasi soatdek to'g'ri ishlayapti. O'tgan safar qal'a himoyasi uchun temir golemlar ishlatgandik. Bu safar esa nima ishlatamiz? Ko'proq golem? Yo'q, olmos golem. Temir golem albatta kuchli, lekin biz bugun olmoslisidan ishlatamiz. Qanday zombilarni yo'yishini tezroq ko'rib kelyapti. Faqat bittagina savol bor. Mana bu uloqtirgichlar olmos golemni ham paydo qila oladimi? Albatta, nega yo'q? To'g'ri aytasan, menimcha ham hammasi o'xshashi kerak. Menimcha bizda katta muammolar bor. 1 hour later. Va nihoyat kerakli blokni topganga o'xshayman. Mana shu bizga yordam bera olishi kerak. Va nihoyat olmosli golem. Endi esa shunchaki juda ham ko'p olmosli golemlar. Va nihoyat men dunyoning yarmini yo'qishga ulgurdim. O'zi vaqt kamligida foydali ish qilish o'rniga, aytgancha buni redstone orqali boshqarish mumkinmi? Ha, mumkin. Nima quryapsan? Bizga ko'p golem kerak bo'ladi. Nima, ikkitasiga bitta qo'l bo'ladimi? Yo'q, qo'l ushlashib yurishadimi? Ha, sen haqsan. Nega o'zim bu haqda o'ylamadim, hayronman. Unchalik ko'p golem ham shart emas. Oyoq ostida o'rinlashadi. Mana shuncha yetadi. Men bu blok qo'ygichlarni qo'yish bo'yicha professionalga aylandim. Yana mashq qilish kerak. Nima qilyapsan bu yerda? Qaysi redstone qayerga borishi adashib ketdi. Unda men senga bunda yordam beraman. Shoshilish kerak. Zombilar ham hademay kelib qoladi. Test qilib ko'ramiz. Qani ketdi. Qani golemlar artiga qarshi hujumga. Olmos golemlar himoyasi ham tayyor. Nega o'zi tugmani bosding? Endi hammasini boshqatdan qurish kerak. Bu yana qanaqa blok? Qishloqqa hech narsani tushuntirish niyating yo'qmi? Bitta chiroyli blok ko'rib qoldim. O'shani qo'ygandim, 4 donagina vulqonga aylandi. O'zi vaqt yetishmay turganda mana shunaqa ishni ko'paytirasan-da. Endi esa qishloqqa qalamizning har bitta burchagiga bittadan turel qo'yamiz. Bu ketishda bizning qalamizga zombi tugul havo ham ruxsatsiz kira olmaydi. Endi bu turel ishlashi uchun bunga mana bunday sun'iy intellekt, batareya va yana o'q ham solish kerak. Mana tayyor bo'ldi. Endi esa qurolni oddiy
zombilarni tekshirib ko'ramiz. Wow, bu tunnel men o'ylagandan ham kuchli-ku, bir zarbada yo'yib tashlayapti. Qal'aning barcha tomonlariga ham o'rnatib chiqamiz. La, men ahmoq zombiman. Boshim qayerga uchib ketyapti? Meni minani bosgan zombi bilan taxminan shunday bo'ladi. Nimalar qilyapsan qishloqqa? Qal'aning himoyasini kuchaytirishimiz o'zing to'g'rilaysan. Qal'aning keyingi himoyasi uchun bizga redstone'da ishlaydigan uchadigan mashina kerak. Aynan shuni ham men hozir quryapman. Mana bu yerga ikkita sliz va oxirida Porsche. Mana bu yerga tayyor. Faqat bizning samolyotda yana mana bunday to'xtat. Rejadan tashqari uchish. Endi bu uchar mashinaga ikkita qanot qo'shib qo'yamiz, tayyor. Bu uchar mashinaning vazifasi hamma zombilarni sudrab tashlash. Faqat shunchaki sudrashdan foyda yo'q. Hozir shuning uchun bir nima o'ylab topamiz. Uni to'xtat. Rejadan tashqari uchish. Bo'ldi, mana bu turgan tuproqni sindirganing zahoti bu mexanizm ishlashni boshlaydi. Jang vaqtida kimdir tushib mana shu ishni o'z bo'yniga oladi. Men. Mayli sen. Bu mexanizm hamma zombilarni mana bu yerga surib keladi. Zombilarning hammasi to'g'ri mana shu yerga keladi. Bu yerda esa ularni yoqimli parvoz kutib oladi. Bunaqasiga ular tayyor bo'lmaydi. Yana mana bu tirqishlarni yopib qo'ysak ham bo'ladi. Hammasi Mina portlab ketdi. bu minalarni Xitoydan olmaganmiding? Bu ham chet elniki. Tushunganga o'xshayman nega portlaganini. O'tgan safar qal'adan rosa yiqilib tushdik. Shuning uchun qochish yo'li qilamiz. To'g'ri aytasan, yana uchar mashinani ham shu yerdan ishlatib yuborish ancha oson bo'ladi. Ko'rding, IQ cheksizda. Muhimi bu yo'l haqida zombilar bilib qolmasligi kerak, yo'qsa tamom. Biz yetib keldik. Endi esa barcha devorlarni temirdan qilish kerak. Va yana zombilar ham kira olmasligi uchun bu yerga temirdan eshik o'rnatamiz. Xo'sh, tekshirib ko'ramiz. Qani, hammasi ishlayapti bittada. Xayron kompansiya qurgan narsa bittada ishlasa. Lekin nimaga ishlamayapti? Agar mana bunday qilsak-chi, endi tekshirib ko'ramiz. Vo, hammasi ishlayapti. To'g'ri, zombilar ham kuchayyapti, lekin biz ham o'tgan safar qilgan xatolarimizni to'g'rilayapmiz. Lekin bu yetarli bo'lmasligi mumkin. Aytgancha, pastdan qanday qilib ochamiz buni? Muammo emas, sen bilan redstone daxos turibdi. Qara, o'rgan, mana bunday yo'lak qilib olasan, keyin bo'lsa bitta blok, bitta redstone, bitta blok, bitta redstone, bitta blok, bitta redstone. Keyin esa ishonmaysiz, blok va redstone. Endi esa tekshirib ko'ramiz. Qani boschi? Bunga mening aqlim yetardi. Endi shunchaki avraqa. Seni sinab ko'rdim. Endi esa qala tepasiga ko'tarilish uchun bizga lift kerak. Qandaydir iloji bo'lsa, o'tgan safargidan ham tezroq va bizda bitta g'oya bor. Qishloqqa ko'rsat hammaga. Hozir. Qishloqqa bittagina uloqtirgich yetishga ishonching komilmi? 100%, 200%. Xo'sh, yaxshi, unda tekshirib ko'ramiz. Ishlamayapti-ku. Bo'ldi, to'g'riladim. Qani ko'raylikchi, yetarlicha balandlikka o'ta olarmikan? Albatta o'tadi. Uloqtirgichlarni ko'paytirish kerak. Ikkinchi urinish tekshirib ko'ramiz. Bu nima endi? Sen ham eshitdingmi? Ha, eshitdim. Bu yana nimasi bo'ldi? Zombilar hujumga o'tdi shekilli. Bo'lishi mumkin emas. Ha, bu meteoritga o'xshaydi. Yaxshiyam qalamizga tushmadi. To'g'ri, bizda qana zombilardan himoya uchun, meteoritdan emas. Endi esa zombilar kelgan zahoti bizga avtomatik aslaha kiydiradigan matoq kerak. To'g'rirog'i esa kichik bir mexanizm. Ularni joylashtiramiz, ularning ichiga esa bittadan aslaha solamiz. Endi esa ishlashi uchun redstone qo'yib chiqishimiz kerak. Umid qilamanki, to'g'ri qilyapman. Ha, mana bu yerga blok edi. Demak, mana bu yerga ham blok bo'ladi. Bo'ldi, endi hammasi ishlashi kerak. Va buning hammasini shunday dahshatli qoldira olmayman. Shuning uchun o'rab chiqamiz albatta. Bu yerni ham iloji boricha yopamiz. Tayyor bo'ldi. Yana qishloq uchun ham aslaha solib qo'yaman va mana bu yerga dastak yoki tugma yaxshiroq bo'ladi menimcha. Bo'ldi, avtokintirgich 5000 tayyor. Bizda muammo bor. Bu narsa osmonga uchirish vaqtida o'ldirib yuborar ekan. Ha, unda boshqacha qurish kerakmi? Menimcha bu ham yordam bera olmaydi. Boshqacha chiqish usuli o'ylab topishimiz kerak. Voqma qilmasang-chi, oldin tekshirib ko'raylik. Mana o'xshadi. Kreativda ekanman. Menda yaxshiroq usul bor. Yaxshisi mana bu yerga kel, blok qo'yamiz, uni ustiga rels ustiga vagoncha blokni sindiramiz. Xuddi shu ishda esa yonidan yana bir bor qaytaramiz. Blok, ustiga esa rels va vagoncha blokni sindiramiz. Hozircha bundan qanday ko'tarilish mumkinligiga tushunmayotgan bo'lishingiz mumkin, lekin hozir hammasi aniq bo'ladi va oxirgisi tayyor. Men tushundim qanday chiqish kerakligiga. Faqat bu salgina noqulay va umuman tez emasga o'xshayapti. Yo'q, bu tez usul. Faqat o'zgina mashq qilish kerak. Qara, mendan o'rgansang bo'lmaydimi? Birinchisiga o'tiramiz, ikkinchisiga, uchinchisiga, to'rtinchisiga mana shunaqasiga tezlikni oshiraveramiz. Ko'ryapsanmi qanchalik tez? Yaxshi, bo'ladi. O'zi ham qalamsan, qala chiqdi. Izohlarda yozib qoldiring. Shu qala yaxshimi yo bir yil oldingisi yaxshimidi? To'g'ri aytasan. Birinchi